Yodgori. Muallif Fayziyeva Shahrizoda. 3-qism. Xullas kelinoyi, agarda ovsiningiz sizga ish buyursa, darrov yugurib borib qilmang, xo'pmi? Agar darrov ko'nsangiz, sizni laqma deb o'ylaydilar. Biroz g'ururingiz bo'lsin. Bizni uyda ba'zi oilalar singari kelinni ish qilishga majburlashmaydi, ammo kelin o'zi yashayotgan uyni toza tutish kerak. Uyimizda mol, qo'y yo'q. Qilinadigan ish faqat uy tozalash va ovqat qilish xolos. Eshitgandim, ba'zilar hatto ich kiyimigacha kelinga yuvdirar ekan. Tavba, ularga Xudoyim o'zi insof bersin. Yodgori Lazizaning gaplariga quloq solib, bu qizning biroz ko'p gapirishni inobatga olmaganida o'zi juda beg'ubor qizligini tushundi. Amir bugun ishdan vaqtliroq chiqdi. Chunki ba'zi do'konlarga yangi mahsulot kelish kerak edi. Yo'lda ketarkan, ko'zi yo'lning boshidagi telefon do'koniga tushdi. Tongda Yodgorining telefonim yo'q deganini eslab, mashinani o'sha do'kon yonida to'xtatdi. Assalomu alaykum uka, yaxshimisan? Menga telefon kerak edi. Yaxshi rusumli telefonlaringdan ko'rsatchi. Amirbek do'konga kirdi va yosh yigitning kassa oldida turganini ko'rib, undan so'radi. Assalomu alaykum aka. Bizda telefonlar ko'p. Siz qanaqa narxdagilardan olmoqchisiz? Narxini unchalik farqi yo'q. Qizlarga hozir qaysi yoqyapti o'zi? Aka, hozir ko'p qizlar iPhone modeliga qiziqishyapti. Ko'rsataymi? Mayli. Sotuvchi yigit bir qancha telefonlarni stol ustiga qo'ydi. Mana aka, 13 dan tortib 16 modellarigacha bor. iPhone 15 dan olaman, oq rangidan. Karta to'lovi bormi? Ha aka, hozir. Yigit terminalni olish uchun boshqa xonaga kirib ketdi. Amir sotuvchini kutib turar ekan, unga qo'ng'iroq bo'ldi. Eshitaman. Assalomu alaykum. Amir aka, yaxshimisiz? Hozir qayerdasiz? Go'shak ortidan Gulnozaning suyulgan ovozi eshitildi. Hozir telefon do'konidaman. O, yangi telefon olyapsizmi? Menga ham oling. 2 oy oldin olib berdim-ku. O'zing xohlagan iPhone 15 ni. Hozir iPhone'ni 17 si ham chiqqan. Nima, hech bo'lmasa 16 ga arzimaymanmi? Gulnoza xafa bo'lgandek g'inshidi. Yaxshi, olib beraman. Ammo bugun emas. Hozir plastik kartamda bitta telefonga yetarli pul bor. Hozir Yodgoriga olay, erta yo indin senga ham olamiz. Tushunmadim. Hozir siz shunda Yodgori uchun telefon olyapsizmi? Gulnozaning yoqimli ovozi birdan o'zgardi. Ha, ertalab so'rasam telefonim yo'q dedi. Shunda yurmaydi-ku. 3-4 oy men bilan yashaydi. Shu vaqtda nima kamchiligi bo'lsa, to'ldirib turishimiz kerak. Axir biz uchun uyimgacha keldi-ku. Amir aka, menga iPhone 16 olib bersangiz, qo'limdagi 15 ni Yodgoriga berardim. Bo'lmaydi Gulnoza. Singling xafa bo'lishni xohlaysanmi? Bu qanday gap bo'ldi? Amirbek birdan jahli chiqdi. U bir hafta Yodgori bilan yashab, uning qanday beg'ubor va sodda qizligini tushundi hamda ko'ngli bo'shligini ham bilib oldi. Agarda hozir unga Gulnozaning telefonini bersa va Yodgori bundan xabar topsa, xafa bo'lishi aniq. Axir qaysi qiz boshqa qizdan olgan narsa unga berilishini xohlaydi? Nima endi Yodgori sabab menga jahl qilyapsizmi? Jahl qilmayapman. Shunchaki tushuntirishga harakat qilyapman. Aslida Yodgorining oldin ham telefoni bor edi. Ammo o'qishdan chalg'ib faqat telefoni kovlagani va turli yigitlar unga qo'ng'iroq qila boshlagani uchun dadam telefonini olib qo'ygandi. Gulnoza osonlik bilan yolg'on to'qidi. Yodgori-ya? Menimcha u bunday qiz emas. Singlimni juda yaxshi bilaman. Siz ham ehtiyotingizni qiling. Sizga ishonganim uchun bu to'yga rozi bo'ldim. O'rtangizda doim chegara bo'lsin. Yana u boshingizni aylantirib olmasin. Bekorchi gaplarni qo'y. Opa o'z singlisi haqida shunday gaplarni aytadimi? Ko'ngling xotirjam bo'lsin. Yodgoriga nisbatan menda hech qanday his-tuyg'ular yo'q. Sizga-ku ishonaman, ammo singlimga ha mayli, yana o'zingiz bilasiz. Unutmang, men sizni kutyapman. Qachon yangi uyimizga ko'chasiz? O'shanda uchrashamiz, osonroq bo'lardi. Bir haftalik ish qolgan, keyin ko'chib o'tamiz. Hozir ishim bor, senga keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Amir gapni tugatgach, go'shakni qo'ydi. Yuzi biroz o'zgardi. Gulnoza aytgan gaplari haqida o'ylay boshladi.
Chindan ham Yodgora boshqacha qizmi? Uning shuncha harakati shunchaki niqobmidi? Aka, telefonni olasizmi? Biroz oldin kelgan va Amirbekni telefonda gaplashib turganini ko'rib, bezovta qilmagan yigit Amir go'shakni qo'yganida gapirdi. Ha, olaman. Amir hamyonidan plastigini chiqarib terminalga tekkizdi. To'lov qilib bo'lgach, telefonni olib mashinasiga qaytdi. Tez orada kech kirdi. Amir kun davomida ish bilan yurib ancha charchadi. Uyga qaytganida uning mazali ovqat ifori kutib oldi. "Kel o'g'lim. Bugun Yodgoraxon qo'llarini o'ynatib, somsa qildilar. Yonida salat ham bor. Qo'lingni yuvib qayt." "Xo'p, oyi." Amir oshxonadan qo'lida somsa bilan chiqib kelayotgan Yodgoraga bir qarab qo'ydi-da, o'z xonasiga ketdi. Uning qisqa nigohini Nargiza xola tezda sezdi. O'g'li kelinini sog'indi deb o'yladi. "Yodgoraxon, boring, eringizga qarang. Uyga kiyadigan kiyimlarini topib bering, bo'lmasa u bir soatda ham ovqatga kelmaydi." "Xo'p, oyijon." Yodgora qaynonasining so'zlaridagi yashirin ma'noni sezmadi. Qo'lidagini stolga qo'ydi-da, Amirbek ketgan tomonga ketdi. Xonada Amirbek ko'cha kiyimini o'zgartirish uchun shkafdan oddiy futbolka va shim oldi. Eshik ochilib, Yodgora kirib keldi va Amirbek allaqachon kiyinib bo'lganini ko'rib, ortiga qaytmoqchi bo'ldi, ammo Amir uni to'xtatdi. "Yodgora, bu yoqqa kel." U oyna oldiga qo'ygan paketni olib Yodgoraga uzatdi. "Bu sizga. Ichida yangi sim karta ham sotib oldim." Yodgora paketni ochdi va yangi telefonni ko'rib, ko'zlari quvonchdan chaqnadi. "Faqat telefonga chalg'ib, oyimga yordamlashishni unutmang." G'alati ohangda aytilgan bu gap Yodgorani shoshirib qo'ydi. Nega Amir unga bunday deganini tushuna olmadi. Berilgan telefon unga minnatdek tuyuldi. "Raqamimni yozib saqlab qo'ydim. Aytgancha, opangiz aytib qo'yishimni so'ragandi. Unga ham qo'ng'iroq qilib qo'yarkansiz." "Yaxshi." Yodgora sekin bosh chayqadi. "Unda men kiyimimni o'zgartirib, keyin ovqatga tushaman." Amir qo'lidagi kiyimlari bilan yuvinish xonasiga kirib ketdi. Yodgora qo'lidagi paketiga yana bir qarab qo'ydi-da, so'ng qiziqishi qolmay yotoq ustiga tashladi. "Somsa juda shirin chiqibdi. Qizim, qo'lingiz dard ko'rmasin." Nargiza xolaga Yodgoraning shirin ovqat pishirishi juda yoqdi. Xayoliga shu kenja kelinni o'zi bilan olib qolish keldi-yu, ammo tezda bu fikrdan qaytdi. Axir o'g'li Amirbek bunga unamaydi. U bir necha yildan beri o'zi mustaqil alohida uyga chiqishni xohlardi. Shularni o'ylab Nargiza xola xayolidagi fikrni hech kimga aytmadi. "Yodgoraxon, kechki ovqat uchun faqat somsaning o'zi kamlik qiladi. Suyuq ovqat ham solib qo'ysangiz, nur ustiga a'lo nur bo'lardi." Gapirgan Yodgoraning ovsini vaziri edi. 7-8 oylik homilador qorni ancha bilinib qolgan. Bo'yi o'rtacha sariqdan kelgan ayol edi. U eri Azizbekni yonida o'tirib, o'g'li Biloljonga choy ichirtirardi. Yodgora vaziraga qaradi. Negadir bu ayol uni ko'rgan daqiqadan boshlab unga nafrat bilan qarab turgandek edi. Juda g'alati. Axir birinchi bor atiga 2 soat oldin uchrashib tanishishdi. Vazira Amirbekning sinfdoshi bo'lgan va u tufayli uning akasi bilan tanishib, turmush qurgandi. "Ertaga suyuq ovqat qilaman, opajon." Yodgora ortiqcha e'tiroz bildirmay, shunchaki rozi bo'lib qo'ya qoldi. Uning gapiga juda tez ko'nganini ko'rib, vazira qoshlarini chimirdi. U ich-ichida bu yangi kelin biroz bo'lsa-da qarshilik qiladi deb o'ylagandi. Yangi kelinda shu uchun o'zidan spon yasab olgan. Bir hafta o'tsin, ko'ramiz holini. Vazira ichida o'yladi. Somsa kamlik qilayotgan bo'lsa, o'zingiz vaqtliroq oshxonaga kirib ovqat pishiring, kelin. Katta kelinining gapi Nargiza xolaga yoqmadi shekilli, qattiq gapirdi. "Oyijon, bilasiz-ku, shu kunlarda oshxonaga kira olmayapman. Ahvolim yaxshi bo'lsin, o'zim sizga shirin ovqat pishirib beraman." Vazira qaynonasiga erkalanib gapirdi. Ammo bilmasdiki, bu Nargiza xolaga umuman yoqmadi. "Oyi, uy tezroq bitadigan bo'ldi. Biz bir haftada ko'chib o'tsak kerak. Shunchalar tezmi? Hali mebel tanlashimiz kerak deganding-ku." "Ha, bir tanish chiqib qoldi. U hammasini tayyorlab beraman dedi. Bir haftadan keyin yangi hovliga ko'chib o'tamiz." Amir gapirarkan yana somsadan bir tishladi.
Onasi aytgani rostligiga ishondi. Chindan ham bugungi somsa juda mazali chiqqandi. U boshini ko'tarib, yonida jimgina boshqalarga choy quyib berayotgan Yodgoraga qaradi. Qiz boshdan beri faqat bitta somsani oldi va hali ham tugatmagan 2 tishlagan xolos. Amir hafsalasi pir bo'lib tilini chertdi. Bu qiz nega buncha kam yeydi? Shunchalar nozik bo'lsa, chiroyli ko'rinaman deb o'ylaydimi? Hozirgi qizlarning orasida ozg'in bo'lish modami? Amirbek o'zicha o'yladi. Choyni qo'y. Oldingdagi somsani tugat. Lazizama, o'zing choy quy va menga ham. Amirbek Yodgoraning qo'lidagi choynakni oldi-da, Lazizaning yoniga qo'ydi. Xo'p aka, Laziza og'zida yarim tishlam bodring bilan bosh silkidi-da choy suzdi. Yodgora bo'sh qolgan qo'liga qaradi. Yonida turgan Amirbek uni likopchasiga yana bitta somsa qo'ydi. Qiz xijolat tortdi. Ich-ichida Amirbek uni birdan senlaganidan hayratlandi. Ular yaqin bo'lishmagani uchun Amirbek doim unga sizlab murojaat qilardi. Hozir esa birdan senladi, go'yo o'z xotiniga gapirgandek. Qiz biroz oldin tishlangan somsasini tugatdi va ikkinchisini yemadi. Atrofdagilar turli mavzuda miriqib suhbatlashishardi. Yodgoraga ular aytayotgan odamlar va voqealar tanish bo'lmagani uchun u shunchaki jim turib tingladi. Amirbek otasi bilan gaplasharkan, yana yonidagi Yodgoraning likopchasiga qaradi va u qo'ygan somsaga tegilmaganini ko'rdi. Boshqa narsa yeyishni xohlaysanmi? U faqat Yodgora eshitadigan masofaga egilib so'radi. Yo'q, shart emas. Shundoq ham to'ydim. Bitta somsagami? Hech bo'lmasa ikkita yeng, ko'rganlar erini oilasi yaxshi ovqat bermayapti deb o'ylaydi. Bu gaplardan so'ng Yodgora istamasa-da ikkinchi somsani bir amallab yedi. Ularning bir-biriga yaqin turib pichirlaganini ko'rgan Nargiza xola keng jilmaydi va sekin yo'taldi. Atrofdagilar bu yangi kelin-kuyovga e'tibor bermaslikni tanlashdi. Ammo Yodgora va Amirbekka nafrat bilan qarab turgan bir kishi bor edi. Vazira boshdan beri Amirbek va Yodgoradan ko'zini uzmadi. Amirbek tez-tez Yodgoraga qarab qo'yganida uning qo'li musht bo'lib tugildi. Erkak qizning qulog'iga egilib nimadir deb pichirlaganida Vaziraning ko'zlari jahldan qizardi. Yodgora unga qaratilgan o'tkir nigohni sezib, o'sha tomonga qaradi. U qarashi bilan Vazira nigohini boshqa tomonga qaratdi. Yodgoraning qoshi chimirildi. Ovqat tugagach, Laziza va Yodgora birgalikda dasturxonni yig'ishdi va likopchalarni yuvishdi. Vazira o'zini bir-ikki ish qilayotgandek tutdi-yu, ammo hech nima qilmadi. Shunchaki o'tirib o'g'li Biloljonning o'ynatdi. Yodgora idishlarni yuvar ekan, Vazira unga gap boshladi. Yodgoraxon, adashmasam opangiz ham bor edi-ya, ajrashgan. O'zi nega ajrashgandi? Yodgoraning qo'llari bir soniyaga to'xtab qoldi. Shunchaki taqdir emas ekan. U qisqa javob berdi. Bu taqdir kimlarni ayirib, yana kimlarni birga qilib yubormaydi-ya. Masalan, siz va Amirbekni olaylik. Yodgora Vaziraning gaplaridagi kinoyani aniq sezdi, ammo jilmayib tasdiqlab javob berdi. To'g'ri aytasiz. Vazira bu yosh qiz sodda ko'rinsa-da, uni gap bilan yenga olmasligini tushundi. Yuragida opasi ham, singlisi ham bir go'r, suyuq oyoq ayollar deb la'natladi. Kelinoyi, akam sizga yangi telefon olib beribdilar. Tezda menga raqamingizni bering. Yaqinda ko'chib ketasizlar. Sizga telefon qilib turaman. Laziza xalatining cho'ntagidan telefon chiqarib, Yodgoraga tirjaygancha qaradi. Hali men telefon raqamimni yangiladim. Yangisini hali yodlab olganim yo'q. Tushunarli. Mayli, unda ertaga berasiz. Laziza telefonni olgan joyiga qo'ydi-da, yana ishini davom ettirdi. Azizbek va Vaziraning yotoqxonasida. Men aytgan narsani ukangizdan so'radingizmi? Vazira kitob o'qiyotgan erining yelkasidan turtib so'radi. Qo'ysang-chi xotin, men biznesda hech nimani tushunmayman. Nimadir ochsam bankrot bo'lishim aniq. Menga hozirgi ishim yoqadi. Oyligim ham yomon emas. Davlatning oyligi bilan oila tebratib bo'larmidi? Ertaga ikkinchi o'g'limiz tug'iladi. 2 o'g'ilga alohida uchastka qilish kerak, vaqt kelib ularni uylantirish kerak. Nima, hammasini oylikka qilmoqchimisiz? O'g'illar katta bo'lguncha hali ancha bor. Ungacha bir gap bo'lar. Nega noliysan?
Usting but, qorning to'q bo'lsa, oyligim yaxshi. Seni va bolalarning xarajatlariga yetib turibdi-ku. Azizbek qo'lidagi kitobni stol ustiga qo'ydi. Yo'q, men bilmayman. Siz ham biroz daromadli ishni boshlang. Qarang, dadajonni ham, ukangizni ham o'z biznesi bor. Siz bo'lsa oddiy ustozsiz. Odamning qiladigan ishi bor, qila olmaydigan ish ham bor. Biznesni men tushunmayman. Uni juda ko'p mayda-chuyda yugur-yugurlari bor. Aniq meni qo'limdan kelmaydi. Siz meni aytganimni qiling. Ertaga Amirbekdan bir-ikkita do'konlarni so'rang. Axir ularda sizni ham haqqingiz bor-ku. Do'konlar dadangizniki, demak, o'g'illarga teng taqsimlanishi kerak. Ukam hech nimaga egalik qilmayapti. Agarda so'rasam, yo'q demay beradi. Men do'konlarni eplay olmasligimni bilganim uchun ham undan so'ramayman. Ertasi kuni Yodgori doimgidek erta uyg'ondi. Hovli va ko'chalarni tozaladi. Soat 6 ga yaqinlashganda nonushta tayyorlash uchun oshxonaga kirdi. U kirishi bilan ortidan qaynonasi Nargiza xola ham kirib keldi. "Ha qizim, nonushta tayyorlayapsizmi?" "Ha oyijon, nimadir yegingiz kelyaptimi? Tayyorlab beraymi?" Yodgori liq jilmayib Nargiza xoladan so'radi. Ayol bu kichik kelinidan juda mamnun edi. Yosh bo'lsa-da, ishi doim saramjon, ovqati mazali, xushmuomala, kelajakda o'g'li bilan uzoq baxtli hayot kechirishga umid qildi. "Yo'q, men va dadangiz ovqatlanmaymiz. Uzoq qarindoshimiznikiga ketyapmiz. Rahmatlik qaynonamning singlisi edilar. Kecha omonatlarini topshiribdilar. Kichik xolamiz bo'lgani uchun biz janozaga borib kelamiz. Qishloq ancha uzoqda menimcha. Ertaga kechgacha qaytamiz. Amir va Azizbek nonushtaga chiqsa aytib qo'yasiz." "Hozir aytaymi oyijon? Amir sizlarni eltib qo'yadilar." "Yo'q, bo'lmaydi qizim. Sizlar hali chillali, yangi kelin kuyovsiz. Amirbekning bunchalar uzoqqa hamda janozaga borishi yaxshi bo'lmaydi." "Tushundim oyijon. Bugun dam olish kuni, shunga hech kim barvaqt nonushta qilmaydi. Siz ham kirib dam oling, soat 9 larda nonushtaga tayyorgarlik ko'rasiz." "Xo'p oyijon. Mayli, unda biz ketdik. Sizlar hovlida yaxshi qoling. Nimadir kerak bo'lsa, Lazizada raqamim bor, qo'ng'iroq qilarsiz." Yodgora javoban bosh chayqadi va qaynonasini darvozagacha kuzatib qo'ydi. Uyga qaytib Amirning xonasiga bordi. Amir hali ham divanda qattiq uxlab yotgan edi. Erkak uyquda ustidagi adyolni uloqtirish odati bor shekilli, adyol polda yotardi. Qiz egilib adyolni oldi. Ehtiyotkorlik bilan Amirning ustiga tashladi. Soat 9 ga yaqin Yodgora yana oshxonaga kirdi. Nonushta uchun quymoq pishirdi. Choy damladi. Dasturxonga u bu shirinliklarni qo'ydi. Yarim soat o'tar o'tmas birinchi bo'lib uydan Laziza chiqdi. So'ng Amir, undan keyin Vazira va Azizbek. Hamma dasturxon atrofiga yig'ilishdi. Yodgora choy quyib ularga uzatdi. "Oyimlar ko'rinmaydilar." Amirbek atrofga qaradi va onasining yo'qligini sezib singlisidan so'radi. Lazizaning o'rniga Yodgora javob berdi. "Dadajonning uzoq qishloqdagi xolalari vafot etibdilar. Shunga bugun tongda oyijon va dadajon ketishdi." "Nega meni uyg'otmading? O'zim eltib qo'ygan bo'lardim. Men aytdim, ammo oyijon xohlamadilar." "Mayli." Amir yana boshni tushirib ovqatlanishda davom etdi. Stolning chap tomonida turgan Vazira erining oyog'ini turtdi. Azizbek tushunmay xotiniga qaradi. Ayol ma'noli nigoh bilan Amirbekka ishora qildi va shunda Azizbek darhol kecha tundagi suhbatni esladi. Ilojsiz ukasiga qaradi. Yuzida xohlamaslik yaqqol sezilib turardi. U endigina so'z ochmoqchi bo'lganida Laziza gapirdi. "Bugun dam olish kuni. Uyda dadam va oyim ham yo'q, balki aylangani chiqarmiz. Dugonalarimdan eshitdim. Istirohat bog'i yana yangilanibdi. Turli yangi attraksionlar qo'shilibdi. Aka, boraylik." Laziza oldin Azizbekka, so'ng esa Amirbekka qaradi. "Yosh bolamisiz, Lazizaxon?" Vazira kulib yubordi. "Istirohat bog'iga faqat bolalar boradi degan qonun yo'q. Men bora olmayman. Bugun soat 12 dan keyin o'quvchilarimning insholarini tekshirib, javobini yuborishim kerak." Azizbek sekin rad javobini berdi. "Men onamnikiga boraman. Lazizaxon, mana Amirbek va Yodgora ketsa, ular bilan boravering." Laziza boshni burib Amirbek va Yodgoraga qaradi.
Amir boshdan beri Laziza istirohat bog'i so'zini tilga olganida Yodgorining ko'zlarida paydo bo'lgan uchqunni allaqachon sezgandi. Aslida bugun uydan chiqmay kun davomida uxlamoqchi edi. Ammo unga shunday umid bilan qarab turgan bu ikki qizga qarab yo'q deya olmadi. Mayli boramiz. Ammo siz ikkingiz oldingizdagi quymoqni hammasini yeysiz. Shundan keyingina ketamiz. Bitta quymoq qolsa ham bormaymiz. Amirbek, ular yosh bola emas. Aziz ukasining shartini eshitib kulib yubordi. Men to'ydim. Kelin, nonushta mazali bo'libdi, rahmat. Vazira, onangnikiga ketishingdan oldin meni kiyimlarimni dazmollab ket, iltimos. Aziz o'rnidan turdi. Xotini Vazira ham unga ergashdi. Qani, ovqatni tugatinglar. Keyin ko'chaga chiqishga tayyorlaning. Amir qo'lini sochiq qartdi-da o'rnidan turdi. Men to'ydim. Boshqa yolmayman. Yodgori Amirbek ketmasdan uni to'xtatdi. Hali hech nima yemading-ku. Qara, Laziza qancha edi. Ko'chaga chiqsang qo'shnilar gap so'z qilib yurishadi. Bu kelin bunchalik ozg'in deb. Bilaman, qizlar orasida shunaqa yurish moda bo'lishi mumkin, ammo ozg'inlikni ham chegarasi bor.